Olsang olaver. Qarab turing. Nima qilyapsan? Ha, o'zingiz aytdingiz, pulni qayerdan topib bo'lsa ham uy olaverdim. Mana biznes qilyapman. Qanaqa biznes? Toza havo qamab odamlarga sotaman. Uy, nima xonada havo qolmabdi o'zi. Chiqarib yubordi. Bo'ldi, bo'ldi, bobo, bobo. Mana, hamma soling. Yaxshimi? Ha, yaxshi. 15 ming sizni. Bobongdan ham pul olasanmi? Ha, biznesda qarindosh urug'chilik ketmaydi. Bobo, to'g'risini aytaymi? Men inopozitsiyamman. Kim? Man? Ya aldama Mana oğlum. isbotlab beraman. Mana qo'limni. Oğlum, qani, qani, yubordi. Yedingizmi? Bu yoqqa kim? Bu qobiliyatini hech kim ko'rib qolmasin. Yo, seni ham jodu.